Ha, pochchamiz. Nima gap, opa? 5000 kerak bo'lib qoldi. Mayda yo'q, may 50 000. Ko'ki deydi. Ha? A, bechora pochchang qayerdan olsa, mashinasi buzilib qoldi. Yo'q, bular mashinada yuriydi, bechora. Bizlar пешком yurimiz shedri, ma. Opa, hashar bu debsan, nima ish qilish kerak? Ukam, qara, mana bu devorni полный buzib, bayroq qilib ko'tarish kerak. Undan tashqari mana bu полный travertin qilib, pastini 60 tali цоколь qilish kerak. Tomni yopish kerak, oyna qo'yish kerak. Bo'ldi. Shu hashar deyiladimi? Ha? Ma. Mana, opa, uchastkang tayyor. Давай. Rahmat, ukam. Opangizga pochka kerak. Nechi pochka kerak? Yo'q, buyrak. Oling. Rozi bo'l bergan pullaringga. Ukani puli, apani puli, apani puli, o'zini puli. Adashding, ukam. Apani puli, erini puli. O'zing tinchmi, opa? Ha, tinch, shu ozgina pul kerak bo'lib qoluvdi. Ha, bor, bor. Kredit yechib ketibdi-da, opa. Sefdanmi? Uyga mebel kelyotidi. Хотя бы shuni ko'tarib tepagacha olib chiqish bor. Tamom. Uydagilarni ko'rishga boramiz bugun. Opa, belim og'riyapti, nimagadir bu shuni ko'tara olmayapman, bu ha? Ha. Hech bo'lmasa uygacha tashlab qo'y. Ha, bo'ldi, tamom. Olib boraydim, benzin yo'qda. O'zi shu ukala to'ygacha opasiga jonini berar ekan. To'ydan keyin faqat xotiniga berar ekan. Avtobusda yetib olaman.